Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi ikinci mavzuda bo'ladigan darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz favqulodda vaziyatlar va fuqaro muhofazasi fanidan O'zbekiston Respublikasida fuqaro muhofazasining huquqiy asoslari deb nomlanadi. Ikkita savolga bo'lib o'tamiz. Reja: O'zbekiston Respublikasida fuqaro muhofazasiga oid huquqiy me'yoriy hujjatlarni tasnifi. İkincisi, O'zbekiston Respublikasida fuqaro muhofazasini tashkil etishning huquqiy asoslari. O'zbekiston Respublikasining asosiy qonunimiz, Konstitutsiyaviy muqaddimasida aytib o'tilgandek, insonparvar demokratik huquqiy davlatni barpo etishni vazifa qilib qo'ydi O'zbekiston Respublikasi. Huquqiy davlat nima degani? Huquqiy davlat bu shunday demokratik davlatki, unda qonun ustuvorligi, inson huquqlari va erkinliklarini ta'minlanishi. Huquq o'zi butun jamiyat miqyosida ijtimoiy munosabatlar boshqaruvini yuridik asosda davlat muhofazasida ta'minlashni tartibga soluvchi umum majburiy me'yoriy tizimdir. Huquqiy asos esa muayyan sohadagi ijtimoiy munosabatlar boshqaruvining asosiy tamoyillarini haqqoniyligini belgilovchi me'yoriy huquqiy hujjatlardir. Shunga asosan fuqaro muhofazasini yuritish ham huquqiy jihatlardan belgilab qo'yilgan. Bu ish yuritishini hujjatlari o'zining mohiyatiga qarab 5 ta asosiy guruhga bo'lingan. Birinchisi, fuqaro muhofazasi faoliyati prinsiplarini tartibga soluvchi huquqiy xarakterdagi me'yoriy huquqiy hujjatlar. Ikkinchisi, fuqaro muhofazasini ta'minlashda ishtirok etuvchi organlar va tarkibiy tuzilmalarning maqomini belgilovchi me'yoriy huquqiy hujjatlar. Uchinchisi, favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bartaraf etishga oid normativ huquqiy hujjatlar. To'rtinchisi, fuqaro muhofazasini faoliyatini tashkil etishni ta'minlashga oid normativ huquqiy hujjatlar va beshinchisi, fuqaro muhofazasining muayyan sohalarda faoliyatini huquqiy tartibga solishni amalga oshiruvchi normativ huquqiy hujjatlar. Bu hujjatlar internet sahifalarida mana ma'ruzamiz matnlarida batafsil yoritilgan. Ularni o'qib, o'rganib olasiz hamda savollar bo'lsa biz bilan bog'lanasiz. Mana aytib o'tilgan fuqaro muhofazasini faoliyati prinsiplarini tartibga soluvchi huquqiy xarakterdagi me'yoriy hujjatlar sirasiga O'zbekiston Respublikasining fuqaro muhofazasi to'g'risidagi qonuni, terrorizmga qarshi kurash to'g'risidagi qonuni yoki tarkibiy tuzilmalarning maqomini belgilashga O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi faoliyatini tashkil etish masalalari to'g'risidagi qonun. Demak, shu organlarning maqomini belgilab beryapti. Favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bartaraf etishga oid normativ huquqiy hujjatlar esa favqulodda vaziyatlarga qarshi kurashish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi aholisini tayyorlash tartibi to'g'risidagi qonun va turli shunday qonunlar bor. Bular, demak, favqulodda vaziyatlarning oldini olishga va ularni bartaraf etishga bag'ishlangan. Fuqaro muhofazasining faoliyatini tashkil etishni ta'minlashga oid. Bularga O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligining faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi qonun, prezident qarori, shunga o'xshash qaror va farmonlar yoki fuqaro muhofazasining muayyan sohalarda faoliyatini huquqiy tartibga solishni amalga oshirish. Ma'lum bir soha, masalan, gidrotexnika inshootlarini radiatsion xavfsizligini ta'minlash yoki qishloq xo'jaligida zararkunandalarni begona shu
zarar kunandalar, kasallıklar ve begona o'tlarga qarshi muhofaza qilish to'g'risidagi qonun. Mana bular ma'lum bir muayyan sohalarga tegishli huquqiy hujjatlar deb aytiladi. Bu hujjatlar juda ko'p, hozir hammasini sanab o'tmaymiz va modul bo'yicha o'zingiz o'rganib olasiz. Fuqaro muhofazasini tashkil etish va ta'minlash sohasidagi asosiy tamoyillar nimalardan iborat? Buni sanab o'tamiz. Xavf-xatarlardan himoya qilish uchun oldindan tayyorgarlik ko'rish, vaziyatni doimiy monitoring qilish va rivojlantirish, barqaror boshqaruv, ogohlantirish va aloqa tizimini yaratish va doimo shayligini ta'minlash, iqtisodiyot obyektlari faoliyatini barqarorligini ta'minlash, aholini xavfdan himoya qilish usullariga muntazam ravishda o'rgatib borish, tayyorlab borish, favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bartaraf etish bo'yicha samarali chora-tadbirlarni tashkil etish va amalga oshirish. Ikkinchi savolimiz: O'zbekiston Respublikasi fuqaro muhofazasini tashkil etishning huquqiy asoslari. O'zbekiston Respublikasi fuqaro muhofazasi umumiy rahbarligini O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi amalga oshiradi. O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri mamlakat fuqaro muhofazasining boshlig'i sanaladi. O'zbekiston Respublikasi fuqaro muhofazasini boshqarish O'zbekiston Respublikasining favqulodda vaziyatlar vazirligi zimmasiga yuklatilgan. Agarda O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomalarida O'zbekiston Respublikasining fuqaro muhofazasi to'g'ridagi hujjatlarida nazarda tutilgandan boshqacha qoidalar belgilangan bo'lsa, bu shartnomada ko'rsatilgan xalqaro qoidalar qo'llaniladi. Fuqaro muhofazasi boshlig'i o'z vakolatlari doirasida quyidagi huquqlarga ega. Demak, o'sha yuqorida ko'rsatilgan qonun hujjatlariga asoslanib mana bunday huquqlarga ega bo'ladi. Fuqaro muhofazasining tegishli rejalarini amalga oshirish, aholini moddiy va madaniy boyliklarini xavfsiz joylarga evakuatsiya qilish to'g'risidagi qarorlar qabul qilish, fuqaro muhofazasi bo'yicha direktivalar, buyruqlar, qarorlar va farmoyishlar chiqarish, o'z tasarrufidagi hududlar hamda tashkilotlarning kuchlari va vositalarini fuqaro muhofazasi sohasidagi tadbirlarni o'tkazishga jalb etish. Ko'pgina idora, vazirlik bilan o'z vakolat to'g'risidagi vakolatlari bor. Ularni mana bu tashkilotlar o'z vakolat doirasida ko'rib chiqamiz. Chunki mana bo'lajak rahbar xodimlar tashkilotda mana nimalarga amal qilish kerak. Fuqaro muhofazasi tadbirlarni rejalashtiradilar va amalga oshiradilar. Urush davrida barqaror ishlashni ta'minlash tadbirlarini amalga oshiradilar. O'z xodimlarini harbiy harakatlar olib borish paytida yoki shu harakatlar oqibatida vujudga kelgan xavflardan himoyalanish usullariga o'rgatadilar. Xabar berish mahalliy tizimlarini yaratadilar va ularni foydalanishga doimo shay holatda saqlab turadilar. Xodimlarga fuqaro muhofazasi sohasidagi o'z majburiyatlarini bajarishlari uchun zarur sharoitlar yaratadilar. Moddiy texnika, tibbiy va boshqa xil vositalarning zaxiralarini yaratadilar. Yuqorida sanab o'tilgan vazifalarni albatta fuqaro muhofazasi boshlig'i, ya'ni o'sha tashkilotning rahbari amalga oshiradi. Endi fuqarolar qanday huquqlarga ega? Fuqarolar o'z hayoti, sog'lig'i va mol-mulkini xavf-xatardan muhofazalanish huquqlariga ega. Umumiy yoki yakka tartibdagi himoya vositalaridan tekin foydalanish huquqiga ega. Shu favqulodda vaziyatlar bo'lish ehtimoli to'g'risida axborotlarni olish huquqiga ega. Harbiy harakatlardan jabrlanganlarga ularning hayot faoliyatini ta'minlash uchun zarur sharoitlar yaratiladi. Tibbiy, moddiy, moliyaviy va boshqa yordamlar olish huquqlariga ega. Favqulodda vaziyatlar bo'lish ehtimoli bo'lganda davlat boshqaruv organlariga murojaat qilish huquqiga ega. Favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish majburiyatlarini bajarish chog'ida orttirgan kasalligi munosabati bilan mehnat qobiliyatini yo'qotganda belgilangan tartibda pensiya olish huquqiga ega. Shu bilan birga ularning majburiyatlari bor. Xavfsizlik choralariga rioya etishlari, ishlab chiqarish va texnologiya intizomi, ekologik xavfsizlik talablariga favqulodda vaziyatlar ro'y berishiga olib kelishi mumkin bo'lgan tarzda buzilishga yo'l qo'ymasliklari, jabrlanganlarga birlamchi yordam ko'rsatishlari, favqulodda vaziyatlar ro'y berish ehtimoli bo'lgan bo'lishi mumkin bo'lgan paytlarda o'z vaqtida axborot